Akan Boran, Sherzod akamiz to'zimdan Sherzod Do'stboyevdi. Otlari bilan pastga qarab ketdi. Toy, Tona 300. Asad Polvon Mahkam Boran, Toy. Toy Tona 300 ming so'm ketdi pastga qarab Mahkam Polvon. Toy Tona 300 ming so'm. Ana Mahkam Boran Polvon. Toy Tona 300 ming so'm Mahkam Boran Polvon. Salom keldi. Ana Habib Polvon Mahkam Boran, Gulshan Boranoyning polvoni mashhur polvonimiz. Habib Polvon, Samarqand bayroq Normodagina Xalboyevning o'g'illari Elbek akamizning raketasidan tagergashdi. Taka yerda. Ana tortishmada O'tkir Polvon Mahkam Boran. Shavkat Polvon O'tkir Polvon, G'ar Mahkam O'tkir Polvon. O'tkir Polvon Mahkam Boran. Tortishadi. Takalar yengil bo'lsa mana shuni tortishaveradi o'zlari. Ana Ruslan Polvon Mahkam Boran. Polvonni zo'rlari mana shu maydonda bugun Qo'shrabotda. Ana harakat qilinglar polvonlar, pastga chopamiz. Borish bir toy, bir tona 300 borasiz. Faydasiz bir tuya, bir tona, tushganaga takalmashadi polvonlar. Takalarni poychasiz deyapti yigitlar. Ana tort bir-biringdan polvon. Dostlarımızda yarı buralarlarını, barçalarını umumi rahat bile okup iştire biramız.